Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, vatandoshlar, hamqishloqlar, tumandoshlar. Barchalaringni kirib kelayotgan 2022 yil bilan samimiy muborakbod etaman. Barchalaringni oilalaringga baxt, saodat, tinchlik, totuvlik tilayman. Va Qong'iz o'z YouTube kanali Serqir ijodkori Jahongir ukamizga ham ishlariga omad tilaymiz va bayram tabrigi sifatida 2008 yil ijro etilgan Yangi yil oqshomida degan qo'shig'imni sizlar uchun ijro qilib beraman. Marhamat. Yer uzra oppoq choyshab qor bo'lganda barcha shodliklar bizga yor bo'lganda qor bobo qor qizlar bor bo'lganda qancha go'zal qancha go'zal yangi yil oqshomida qancha go'zal qancha go'zal yangi yil oqshomida shoshoq yillar yugradi shoshadi yoshimizga yana bir yosh qo'shadi shu kunlarda ilhomim xub jo'shadi aytsam qo'shiq aytsam qo'shiq yangi yil oqshomida katta osh kulgulardan bu qaro ko'zlarda yosh barcha xursand xurram bo'lgay keksa yosh bayram qilib bayram qilib yangi yil oqshomida yana bir bor bayramlaring muborak bo'lsin, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, rahmat.